Doktorjon, kelyapsizmi? Shunday mazam bo'lmayapti. O'ylay jonimni ovozchasiga hozir boraman. Kvartirangiz 42mi? Давай, давай. Ayollardan nigohimiz uzilgan kun o'likmiz. Salom alaykum. Kelib qoldingizmi, ukajon? Mazam bo'lmayapti. Abo, apasiz doktor kitobsizmi, mehmon kitobsizmi? Nima dardingiz nima? Ukajonim, erim olamni o'tgan. Ha, bildi, bildi, bildim. Doim shu bahona. Menga qarang, tatmatda ayolsiz. Bo'lmaydi sizga, o qarisiz ye. Qari ot yem yemaydimi? Apajon, menga qarang, qari ot degan joyga mani xayolimga birinchi bo'lib Luiza Rasulova keladi. Endi ot bilan eshakni farqi bor, yig'langmi siz, ey? Ukajonim, bu shpirsiz kichkina emasmi? Apajon, shpirsim ko'rsam, mana ham shukr qiling, bunga zo'rla qancha yo'q biling, yo'ting dedi.